Ertaman bozorchaga shunday kelsangiz, mana bunaqa furalar kutib olsa, Rossiyadan to'g'ri yetib kelgan bular. O'rmonni kesib yuklab to'g'ri yetib kelgan. Aynan hozir ko'ramiz qanaqa razmerlar kelgan ekan. Olib kirib joylashtirib olaveraylik. Mana endi plombasini ochib olamiz, akalar. Mana plombani ochib oldik, endi ichini ochamiz. Qani, Topir aka, ochaylikchi. Oyog'i yo'qmish-ku. Ana, oyog'i bo'lsa tutib so'yamiz. Oho, mana. Mana strapilmisan, strapil. Rossiyani hidi keldi. 11li, 14li Rossiyani hidi bilan, ha. O'rmonni hidi kelyapti mana. O'ma taxta zo'r ekan, mana qaranglar. Ha, o'rmondan keldi. Mana to'g'ri o'rmondan kirib kelyapti, akalar. Kimga 4 metrli strapil har xil razmerlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Assortiment bomba. Tatem taxta bozori, bizda narxlar qulay. Zarken kurugini yonida joylashgan Tatem taxta bozori, bizda narxlar qulay. Kelaverasizlar, akalar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bitta layk bosib, yurakchani qizartirib qo'ying. Ha, boringizga shukur.